Bilasiz mi? Qo'limdagi ma'lumotda qayd etilishicha, bugungi kunda Toshkent shahrida 26 ming nafar yoshlar ishsiz sifatida ro'yxatga olingan. Shu bilan bir paytda ayni chog'da poytaxtimizga e'tibor qiling. 77 mingta bo'sh ish o'rinlari mavjud. Va mana shu vakant ish o'rinlarining 45 mingtasiga oliy ma'lumot ham talab etilmaydi. Bu aziz yurtdoshlar nimani anglatadi? Javob oddiy. Mamlakatimizda ish o'rinlari bor, biroq ishga kirish istagida bo'lgan yoshlarimizning talab etilayotgan sohalarga ixtisoslashuvida oqsoqlik mavjud. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev raisligida 27 yanvar kuni yoshlar bandligini ta'minlash va bo'sh vaqtlarni mazmunli tashkil etish chora-tadbirlari muhokamasiga bag'ishlab o'tkazilgan video selektor yig'ilishida xuddi shu masala ham kun tartibiga qo'yildi. Yig'ilishda davlatimiz rahbari yoshlarni kasbga o'qitish orqali malaka toifasini berib, shunday vakant o'rinlarga joylashtirish mumkinligini ta'kidladi. Yig'ilishda shuningdek, kun tartibida aytishimiz mumkin qalqib turgan va yoshlarimizning to'laqonli hayot kechirishiga to'siq bo'layotgan dolzarb muammolarni bartaraf etish yuzasidan vazifalar ham belgilab olindi. Xo'sh, bu vazifalar nimalardan iborat, muammolarni hal etishning qanday samarali mexanizmlari joriy etilishi ko'zda tutilmoqda? Navbatdagi sharhimizda shular xususida so'z boradi. Xalqaro mehnat tashkiloti tahlillariga ko'ra, dunyodagi yoshlar soni shu kecha kunduzda 1.3 milliardga yetgan. Ularning 429 million ish bilan band, 509 million yosh esa ta'lim bilan mashg'ul. Biroq yana 267 million yosh borki, ular o'qishdan ham, mehnatdan ham uzoqda. Ya'ni har 5 yoshning biri bugun ishsiz. Ular kasbiy mahoratga va tabiiyki daromadga ham ega emas. Ishonish qiyin, ammo bu haqiqat. Mavjud muammoga yechim topish, vaziyatni barqarorlashtirish uchun har bir mamlakatdan jiddiy choralar ko'rish taqozo etiladi. Bu masala mamlakatimiz uchun ham juda ahamiyatli. Negaki hozirgi kunda yurtimizda 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar soni 18 milliondan oshadi. Bu mamlakatimiz aholisining qariyb 55% demakdir. Yoshlar orasidagi rasmiy ishsizlik ko'rsatkichi esa 17% yoki 844 ming nafarni tashkil etyapti. To'g'ri, so'nggi yillarda yoshlarga munosabat butunlay o'zgardi. Ayni yo'nalishda aniq mexanizmlar amaliyotga tatbiq etildi. Yoshlarning buguni va ertasiga bog'liq o'tkir muammolarning yechimiga qaratilgan chora-tadbirlarga 2021 yilning yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida e'lon qilinishining tub negizida ham yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashdek nekbin istak mujassam ekanligi rad etib bo'lmas haqiqat. 27 yanvar kuni prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida yoshlar ishlari yana bir bor kun tartibiga olib chiqildi va yoshlar bandligini ta'minlash, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish bo'yicha kechiktirib bo'lmas vazifalar belgilab olindi. Davlat rahbari eng avvalo yoshlarni kasb-hunarga o'rgatish, tadbirkorlik ko'nikmalarini oshirishga urg'u berdi. Joriy yilning yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qildik. Biz yoshlar bilan yangicha ishlash tizimini yaratishga qaror qabul qilgan ekanmiz, uni ikkita muhim yo'nalishda tashkil etishimiz lozim. Birinchisi, yoshlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash, kasb-hunarga o'qitish. Eng asosiy 1 million so'm bersak ham, 10 million so'm bersak ham, 10 dollar bersak ham, 10 million dollar bersak ham faqat o'qitish kerak. Butun dunyoda o'qitishsiz pul bermagan, kasbsiz pul bermagan, kasb bo'lmagan uchun korrupsiya bo'layapti, xiyonat bo'layapti. Hozirgi siyosatimizga. Shuning uchun kasb hunarga o'qitish orqali ularning bandligini ta'minlash bo'lsa, bu birinchi masala. Ikkinchisi yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishdir. Qanchalik qiyin bo'lmasin, barcha darajadagi rahbarlar shuni yaxshi bilish kerakki, ushbu vazifalarni bajarishimiz shart va zarur. Boshqa ilojimiz ham yo'q, boshqa yo'limiz ham yo'q. Odamlar endi inonmaydi ham, ishonmaydi ham. Hozirgi kunda 18-30 yoshlar orasida rasmiy ishsizlik 17% yoki 844 ming nafarni tashkil etmoqda. Bu umumiy ishsizlik darajasidan 1.5 barobarga ko'p. Hisobga olinmagan ishsizlar soni esa bundan ham yuqori. Bunday muammolarni tizimli hal etish maqsadida respublika ishchi guruhi joylarda o'g'il-qizlarimizning takliflarini mahallabay o'rganmoqda. Bugungi kunga qadar Buxoro viloyati, Jizzax, Navoiy, Qashqadaryo, Samarqand, Toshkent viloyatlari va poytaxtimizda 50 mingga yaqin yoshlar bilan to'g'rima-to'g'ri muloqot o'tkazildi. Bildirilgan taklif va istaklar asosida tuman va shaharlar kesimida yoshlar dasturlari tasdiqlandi. Afsuski, joylardagi o'rganishlar yoshlar o'rtasida muammolarni aniqlash va tizimli hal etish borasida haligacha
ko'plab kamchilik va muammolar saqlanib qolayotganini ko'rsatmoqda. Yoshlarning tadbirkorlik faoliyati uchun kredit ajratishda ham ko'plab muammolar mavjud. Misol uchun o'tgan yili yoshlar tadbirkorlik uchun 3 yirik bankka İpoteka, Agrobank va Sanoat qurilish bank kelib tushgan 13 mingta murojaatning bor yo'g'i 32% ijobiy hal etilgan xolos. Afsuski, yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishda ham tizimli muammolar mavjud. Aksariyat madaniyat markazlari, istirohat bog'lari va sport komplekslarining moddiy texnika bazasi qoniqarsiz to'garaklar nomiga ishlayapti. Tuman sektor rahbarlari haftaning 2 kunini faqat va faqat yoshlar muammolarini hal etishga ajratadi. Bir kunni yoshlar bandligi bilan. Bu iqtisodiy kompleks bilan. Ikkinchi kun ularni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bilan shug'ullan. Ijtimoiy kompleks bilan. Qancha parklar, qancha kitobxonlik bo'yicha sektor rahbarlari aniqlangan muammolarni yechimi bo'yicha dasturlar ishlab chiqib, mahalliy kengashlarga kiritadi, ijrosi bo'yicha har oyda xalq vakillariga hisobot berib boradi. Har bir tuman va shahar hokimining 6 o'rinbosarlari, joylardagi tashkilot rahbarlari o'z faoliyatini quyidagi ustuvor vazifalar asosida tashkil qilishi shart. Hokimning iqtisodiyot, investitsiya va qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosarlari yoshlarni bandligi bilan shug'ullanadi. Soliq idorasi, savdo sanoat palatasi va tijorat bank rahbarlari yoshlarning tadbirkorlikka jalb qilishga Hokimning yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosari yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, kitob o'qiydi, teatr bo'yicha, kino qo'yish bo'yicha, sport o'yinlari bo'yicha umuman shu rayondagi balansga qarab har bir mana shu maktab stadioni ham, kollej stadioni ham, tadbirkorlik stadioni ham bo'sh bo'lish mumkin emas. Tuman prokurori, ichki ishlar va mudofa bo'lim boshliqlari uyushmagan yoshlar bilan ishlash, jinoyatchilikni jilovlash, ularda vatanparvarlik tuyg'ularini shakllantirishga mas'ul bo'ladi. Odamlar bilish kerak, kim nimaga javob berishini. Mana shu tizim. Ochig'ini aytish kerak, shu kungacha ishsiz aholi va bo'sh ish o'rinlari o'zaro uyg'unlikda ko'rib chiqilmagan. E'tibor qiling, Toshkent shahrida 26 ming yosh ishsiz. Holbuki poytaxtda ayni vaqtda faqat o'sha kasb bo'yicha malaka talab etiladigan 45 mingta bo'sh ish o'rinlari mavjud. Boshqacha aytganda, yoshlarni band qilishda ishga solinmagan imkoniyatlardan oqilona foydalanib, muammolarga ijobiy yechim topish mumkin. Shu sababli endilikda har bir tuman va shahar hokimining 6 ta o'rinbosari hamda joylardagi tashkilot rahbarlari o'z faoliyatini ustuvor vazifalar asosida tashkil etadi bu yoshlar masalasida. Masalan, bandlik masalasida hokimning iqtisodiyot, investitsiyalar va qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosarlari mas'ul bo'lmoqda. Ikkinchi yo'nalishimiz yoshlarni tadbirkorlikka jalb qilishda o'sha hududdagi soliq idorasi, savdo sanoat palatasi va tijorat banki rahbarlari mas'ul bo'lmoqda. Uchinchi yo'nalish yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishda hokimning yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosariga katta vakolat va mas'uliyat yuklanmoqda va 4-chi yo'nalish yoshlar o'rtasidagi jinoyatchilikni jilovlash masalasiga tumandagi prokuror, ichki ishlar va mudofa bo'limi boshliqlari mas'ul bo'ladi. Yoshlarni qay tarzda qo'llab-quvvatlash va ularga munosib shart-sharoitlar yaratib berish uchun davlatimiz rahbari vertikal va gorizontal yo'nalishda ishlarni taqsimlab berdilar. Vertikal yo'nalishda davlatimiz rahbari bosh vazir o'rinbosarlari komplekslaridan viloyat hokimlari, tuman hokimlari va mahallagacha tushadigan vertikal tizim haqida gapirdilar. Viloyat, tuman va mahallada gorizontal ishni tashkil qilish, ya'ni viloyat hokimi va qolgan 3 sektor, jami 4 sektor qanday ishni bajarish kerak yoshlar bo'yicha davlat siyosatida va shuningdek viloyat hokimining, tuman hokimining o'rinbosarlari asosan yoshlar bilan ishlashda nimalarga urg'u berish kerak. Mana shu o'tkazilgan yig'ilishda asosiy 3 muhim jihatga e'tibor berildi. Birinchisi bu eng avvalo to'g'ri va adolatli haqqoniy yoshlar haqidagi ma'lumotni shakllantirish, ya'ni yoshlar balansini shakllantirish. Mana shu shakllantirilgan balans asosida yoshlarni bandligini ta'minlash masalasi oldimizga eng ustuvor vazifa qilib qo'yildi. Ikkinchi yo'nalish bu yoshlarning vaqtini unumli tashkil etish va eng muhimi mana shu barcha qilingan tizim va mexanizmlar asosida fuqarobay, ya'ni yoshlarni o'zi bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlash mexanizmini yo'lga qo'yish masalasini eng ustuvor vazifa deb belgilab berdilar. Endi
Har bir hududda yoshlar balansi shakllanib, o'sha balansdan kelib chiqib, yoshlarga oid dasturlar ishlab chiqilish ham alohida bizga topshiriq qilib berildi. Prezidentimiz aytdilarki, yoshlarni nima bo'lishdan qat'iy nazar, eng muhimi ularni kasblarga o'rgatish. Ya'ni faqatgina kasblarga o'rgatibgina ularni bandligini ta'minlash va kelajakka ishonchini oshirish mumkin degan ustuvor vazifani qo'ydilar. Shu nuqtai nazardan ham hozir hududlarda kasblarga qiziqadigan yoshlarni ma'lumotlarni balansga kirgizish, shakllantirish boshlandi. Yoshlar ishlari agentligi ham mana shu balansda eng muhim haqqoniylik, sifatli ma'lumotni shakllantirib, tegishli mas'ul idoralar bilan allaqachon biz ishni hozir yo'lga qo'ydik. Yoshlarning biznes bilan shug'ullanishga turtki beruvchi amaliy tashabbus va yangi mexanizmlar yosh avlodda kuchli motivatsiya uyg'otdi. Ertangi kuniga ishonch bag'ishladi. Istaklari va imkoniyatlari bir nuqtada birlashayotganini his qildi yoshlar. Prezidentimiz ta'kidlab o'tdilar. Qanday g'oya, qanday pul ajratishimizdan qat'iy nazar, o'sha yoshga biz uni o'qitib berishimiz kerak. Albatta, yoshda o'zini yo'nalishi bo'yicha bilim, ko'nikma, malakali bor mahoratni o'ziga qabul qilsa, master-klass bo'ladigan bo'lsa, biznesini rivojlantirish tezroq rivojlanishiga sababchi bo'ladi deb o'ylayman. Xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash bo'yicha alohida ish olib boryapmiz, o'qitamiz. O'sha yo'nalish bo'yicha ishga o'zimiz joylashtirsak, bu bitta sikl, ya'ni klasterga o'xshagan narsa bo'ladi. Bilim malakaga ega bo'lmagan yosh keladigan bo'lsa, uni malaka bilan ta'minlab hamda eng qizig'i ishga joylashtirish bilan ta'minlash. Ta'minlash kafolatini oladigan narsa qilyapmiz. Qo'shimcha ravishda bozorda bugungi kunda qaysi kasbga talab kattaligini o'rganib chiqish orqali biz o'zimizda ish faoliyatini yo'lga qo'ymoqchi bo'lyapmiz. Qisqa muddatli qayta o'qitishga yoki masalan kvalifikatsiyasini oshirishga yo'naltirilgan mana tizimli ish olib borilyapti. O'sha tizimli ish to'liq mexanizmda ishlasa, ishsizlik soni ham kamayadi hamda sifati yana bir marta, yana bir karra oshishga xizmat qiladi. Yana bitta loyihani aytib o'tishimiz kerak. Mana 1+1 loyihasi yutuqqa erishgan tadbirkorga o'sha yoshda yo'nalishiga qarab turib biriktirib berilishi juda yaxshi loyiha hisoblanadi. Ertaga bu mevasini albatta 100% beradi. Yangi tadbirkorlik subyekt ochilishini ko'paytirib beradi. Yangi ishchi o'rin yaratilishi samaradorligini oshirib beradi hamda raqobat, sog'lom raqobatni vujudga kelishiga sababchi bo'ladi deb o'ylayman. O'zimdan shunday bir ruhiyatlanib ketdimki, shu Rossiyaga borish niyatimdan qaytib tadbirkorlik faoliyatimni boshlayman. O'qib, o'rganib, qanday biznes qilish kerak, hammasini o'qib tugatib, banklardan kredit olib, o'z faoliyatimni boshlash niyatidaman va shu bilan birga men Qo'shko'pir tumani markazidagi parkda bolalar o'yingohi qurish niyatim bor. U o'yingohda bolalarimizni o'chadigan har bir o'yinchoqlari o'ynaydigan yerlar, attraksionlari, ota-onalar dam olish yerlari, ovqatlanish shoxobchasi, hamma narsasi mavjud bo'ladi. Karantin tufayli chet davlatga ham chiqishni iloji bo'lmadi. Shu sababli O'zbekistonda qoldim. Shu ish bilan ta'minlanmagan yoshlar uchun prezidentimiz aytdiki, har bir yoshga 1 million bersak ham, 10 million bersak ham u yoshlarni bandligini ta'minlashimiz, o'qitishimiz va uni ishli, kasbli qilishimiz kerak dedi. Tashkil etiladigan o'quv kurslarida qatnashib, o'z tadbirkorlik faoliyatimni boshlamoqchiman. Va undan tashqari shu tadbirkorligimni boshlab undan keyin o'zimizni oliy ta'lim muassasalarida o'qishga kirishimni ham davom ettiraman. Ushbu simulyatorda yuk ko'tarish avtomashinasining ishlash prinsiplari aks etgan, ya'ni 3D reallikda yoshlar mana shu prinsipni tanishlari mumkin bo'ladi. O'quv kurslarining ahamiyati ham shunda. Umuman 2021-yilda yurtimiz bo'ylab 200 minggacha aholisi bo'lgan 46 ta tumanda 3tadan kam bo'lmagan va 200 mingdan ko'proq aholiga ega bo'lgan 64 ta tumanda esa 5tadan kam bo'lmagan mana shunday o'quv kurslari tashkil etiladi va yoshlarni kasb-hunarga o'qitish masalasi to'liq hal etiladi. Yoshlar bandligini ta'minlash bo'yicha 2021-yilda 500 ming nafar yoshni kasb-hunarga va tadbirkorlikka o'qitish zarur. Bu maqsadda qanday mexanizmlardan foydalanasizlar? Burchni bajarish uchun barcha mexanizm imkonimiz bor. Prezidentimiz alohida urg'u berdilar. Yoshlarni ishga joylashtirish oldin biz tahliliy ish qilishimiz kerak. Ya'ni yoshlar kesimida qancha yoshlarimiz doimiy ishga kirmoqchi, qanchasi tadbirkorlikka jalb qilmoqchi, qanchasi xorijga tashkilotchilik holda ishga bormoqchi. Shularni tahlil qilishimiz kerak. Mana shu maqsadda videoselektor yig'ilishida viloyat, tuman, shahar, mahalla darajasida yoshlar balansi ishlab chiqish topshiriq berildi. Masalan, Farg'ona viloyati Furqat tumani Chinobod mahallasida o'zi qancha yoshlar bor? Qanchasi band? Qanchasi doimiy ishga joylashmoqchi? Qanchasi kasbga o'qmoqchi? Ya'ni kasb bilimi yetishmayapti. Qanchasi tadbirkorlik qilmoqchi? Har bittasi balans bo'yicha mahalla bo'yi, fuqaro bo'yi
tahlil qilinadi va undan keyin biz har bir yosh bilan o'zining ehtiyojiga qarab alohida yakka tartibda ishlashga imkoniga ega bo'lamiz. Ana shundan keyin hamma instrument mexanizmni ishga solamiz. Birinchidan kasblar markazimiz bor. Mana xuddi shunday markazlar respublikamiz barcha viloyatlarida bu yilda mana fevralda ishga tushadi. Prezidentimiz Buxoro viloyatidagi Olot tumanida bergan topshiriqlarga binoan biz vazirlik huzuridagi kasblar maktablar ham berilyapti. Ular mingda ortiq. Ana shu kasblar maktablarida ham yoshlarni kasblarga o'qitamiz. Lekin bu yetarli emas. Shunga mana selektor yig'ilish topshiriq bo'ldiki, viloyat hokimlarining birgalikda kamida 350 shu adolat kasblar markazini tashkil etishi va o'sha markazlarda yoshlarni kasblarga o'qitishni biz tashkil qilishimiz kerak. Mana shu katta tizim mahalladan boshlab Toshkent shahrigacha viloyat markazi tuman shahrida tizimlar yarim million yaqin yoshlar qamrab olinishi kerak. Temir daftarga kirgan, yoshlar daftariga kirgan qizlarimiz, ayollar daftariga kirgan bo'lsa, ularda o'qish xarajatlari bizning bandlik ko'maklash jamg'armasi tomonidan to'liq qoplab beriladi. Selektor yig'ilishida shunga bog'liq bo'lgan yana bitta muammo yechildiki, oldingi yillarda mana yoki malakasi yetmaydi, yoki malakani tasdiqlovchi hujjat yo'q. Ana shu muammo ham yechildi. Masalan, mana shunaqa ichki marhamat markazida va boshqa viloyatlarda, monomarkazlarda va undan tashqari 20 yaqin bizi oliy ta'lim muassasalarida alohida malakani baholash markazlari ochiladi. Va yoshlarimiz ikki yo'l tanlashi mumkin. Kasbiy malakasi yetarli bo'lmasa, o'qiydi, keyin shakaradi, yoki amalda kasb malakasi bo'lsa, tasdiq hujjati yo'q bo'lsa, o'sha kasbiy malakani baholash markaziga kelib, o'zining malakasini baholab, hujjatini olib, yana borishga joylashtiradi. Shu tarzda mana muammolar yechiladi. Endi xuddi shunday infratuzilma mana tizim yaratilyapti. Ya'ni viloyat markazlarida shunaqa ishki marhamat monomarkaz ishga tushadi. Ya'ni ular viloyatda etalondek 6 yo'nalishda ish olib boradi. Ya'ni kasbiy o'qitish, xorij tiliga o'qitish, tadbirkorlikka kasbiy malakani baholash, O'zbekiston ichida ishga joylashtirish va xorijda tashkillashtirilgan holda migratsiyaga yuborish. Mahalla darajasiga tushsak, prezidentimiz aytgandek, mahalla boshlash uchun mahallada hani o'tgan yilda tuzilgan 136 mahalla kasblar maskaniga bu yilda mana yana 864 ta qo'shilib, jami 1000 ta yetkazadi. Ya'ni yoshlarimizga tanlov bor, imkoniyat bor. Mahallada o'qish mumkin. Uncha murakkab bo'lgan kasblar bo'yicha tuman darajasi chiqishi mumkin. Yana ham kasbiy darajasini yuqori oshiraman desa, viloyat darajasida o'qishi mumkin. Mana shunaqa yoshlarga tizim yaratib beramiz. 2021 yil davomida tadbirkorlik va kasb hunarga o'qituvchi yoshlarning hududlar miqyosidagi qamroviga ham e'tibor qarasak, bu raqamlar Samarqand va Farg'ona viloyatlarida 60 mingdan iborat bo'ladi. Andijon va Qashqadaryodagi 50 mingdan ziyodroq yoshlarimiz aynan shu yo'nalishga jalb etiladi. Toshkent viloyati, Namangan va Surxondaryo viloyatlarida ham 45 ming nafardan ziyodroq yoshlarimiz o'qishga taklif qilinmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Buxoro viloyatlaridagi 30 mingdan ortiq yoshimiz, Xorazmdagi 25 ming nafardan ziyod yoshimiz va Jizzaxdagi 20 ming nafardan ortiq yoshimiz ham aynan mana shu kurslarga taklif etiladi. Toshkent shahri, Navoiy viloyatlaridan 15 mingdan va so'nggi Sirdaryo viloyatimizdan 10 ming nafardan ziyodroq yoshimiz ham aynan mana shunday o'quv kurslarida ishtirok etishi rejalashtirilmoqda. Rejaga ko'ra, faqatgina yoshlar 1+1 loyihasi doirasida 100 ming nafar yigit-qiz tadbirkorlik ko'nikmalariga ega bo'ladi va ularga imtiyozli kredit ajratiladi. Buning uchun har bir viloyatga 100 milliard so'mdan resurslar taqdim etiladi. Albatta, bu hazilakam raqamlar emas va bu ko'rsatkichlar yoshlar masalasi bugun har qachongidan ham ustuvor ahamiyat kasb etayotganligini anglatadi. Maxsus sertifikat olgan yoshlarimizga mikrokreditlar ajratish vazifasi qo'yilgan va ushbu yo'nalishlarga bankimiz tomonidan 2021 yil davomida 1.4 trillion so'mdan ziyod mablag'lar yo'naltiriladi. Bunda har bitta viloyatimizga 100 milliard so'mdan mablag'lar aynan o'sha yoshlarni bandligini ta'minlashga, ularning tadbirkorligini qo'llab-quvvatlashga yo'naltiriladi. Eng katta masalalardan bittasi bugungi kunda o'sha yoshlarimizda ayniqsa chekka hududlarda o'zini fikrlari mavjud, lekin har doim ham bank xodimiga yoki bo'lmasa mahalliy hokimiyat organiga ularni to'liq bildirmasligi yoki bo'lmasa birinchi qadam tashlashda qanaqadir hadiksirash alomatlari mavjud bo'lishi mumkin. Lekin mana shunaqa yoshlarni biz jalb qiladigan bo'lsak, ular bevosita o'zini tengqurlari bilan birgalikda fikr almashib, fikrlari bir joydan chiqadigan bo'lsa, kooperatsiyalar tashkil etish orqali ham ushbu tadbirlarni rivojlantirish imkoniyatimiz keng. Mana bitta misol aytaman. Biz mana shu yoshlar
bo'yicha uchrashuvlar davomida Boyovut tumani, Chinoz tumanida xuddi mana shu tashabbuskor yoshlarning mavjudligini ko'rdik. Ularni birinchi navbatda o'sha mahalliy aholini o'rtasida juda ham tashkilotchilik qobiliyatlari yuqori. O'ylaymanki, bunaqa yoshlar barcha tuman shaharlarimizda topiladi. Ana shundan kelib chiqqan holda bizga qo'shimcha vazifa yuklatildiki, har bir tuman shaharlarimizda xuddi shunday tashabbuskorlik qobiliyati yuqori bo'lgan tengqurlarni o'zini orqasidan ergashtira oladigan 10 nafar yoshlarni banklarga o'sha agent sifatida jalb qilish. Va mana shu orqali bizga 2021-yilda hurmatli prezidentimiz tomonidan 40 ming nafar yoshlarni badligini, ularni daromadini shakllantirishga yordam berish vazifasi qo'yildi. Tadbirkor jalb qilish bo'yicha juda muhim topshiriqlar berildi. Har bir tadbirkor yoshlarga madadkor 1+1 mexanizmlar joriy qilingan. Ana shu mexanizmlarda kamida 100 mingta yoshlarimiz biz tadbirkorlarga jalb qilishimiz kerak. Mana sartarosh o'qidi. Sartaroshni boshlash uchun instrumentlar kerak. Oshpaz o'qidi, tepada ko'rdik. Oshpazlik boshlash uchun mini pechka texnikasi kerak. Yoki mana tikuvchi, tikuv mashinasi kerak. Yana bir yordam mexanizmi ishlab chiqdik. Mana bu yildan fevral martidan ishga tushadi. Ya'ni shu kimda yoshlarimiz yaxshi kasb o'qitsa, mana yoshlarimizdan yaxshi bilim olsa, o'qigan kasblari bo'yicha keyinchalik tadbirkorlik o'zimizni band qilish holatini boshlamoqchi bo'lsa, bizni 7 milliongacha kichik bo'lgan uskuna beramiz. Ya'ni yoshlarimizni o'qitib, kasb berib va mehnat bozoriga chiqarib va tadbirkorlik boshlash uchun ham imkon yaratib berish. O'qitgandan keyin ham tashlab qo'yilmaydi. Albatta, o'zimizni band qilish o'tgan yil o'zini yaxshi xohlagan mexanizm bor. Masalan, ayrim yoshlar shaxsiy tomorqada band bo'lmoqchi bo'ladi. Issiqxona qo'yib beramiz. Yoki o'sha hovlisida ekish uchun kimni tomorqasi bo'lsa, urug' berishga yoki ayrim holda ko'chat suvarish uchun suv tanqisi bo'lsa, o'sha yerda suvarish vositalarini qo'yib berishga subsidiya ajratamiz. Hozir yana bitta loyiha ustida ish boryapmizki, mana ko'p yoshlarimizga murojaat qilyapti. Kimdir parrandachilik bilan, baliqchilik bilan, asalchilik shug'ullanyapti. Ularga masalan bir qushxona yoki bir og'ulxona yoki boqish uchun basencha kerak. Ana shularga ham qurishga subsidiya ajratish bo'yicha hozir biz taklif qilyapmiz. Erkin aka, yana bir muhim masala ko'tarildi. Ya'ni 15 ta eng yuqori talab yuqori bo'lgan kasb hunarlarini onlayn platforma orqali o'qitish. Bunga katta mablag' ajratilyapti. Bu nimasi bilan ahamiyatli? Endi buni ahamiyati ayniqsa pandemiya davrida o'zini ko'rsatdi. Mana shu markazda o'zida 20 dan ortiq kasb bo'yicha onlayn kurs qildik. 200 ta onlayn kurs bo'ldi. Bu ish davom ettirish uchun endi buni ko'lamini kengaytirish, respublikamizni olis tumanlargacha olib borish uchun sifatli onlayn darslar tayinlanadi va deylik o'quv maskanidan kilometr yoshlarimizdan chiqadi. Ana shu kategoriya uchun kurslar ochiladi. Chet elda yoshlarimizga ko'p qiziqdi. Bizga ko'p murojaat qildi. Mana xorijda tashqi ishlar mehnat migratsiya yoshlarimiz murojaat qilyapti. Shunaqa kurs bizga ochib beringlar. Biz ularga yordam sifatida birinchi marta tarixda Rossiya Federatsiyasining 7 shaharida kasb hunarga va rus tilida o'qitish kurslari ochib berdik. Va ularda o'qitish xarajatlari mana prezidentimiz topshirig'i qarorlar bo'yicha tashkil etilgan xorijda ishlayotgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan qoplab beriladi. Shuningdek, hududlardagi yoshlar sanoat va tadbirkorlik zonasi imkoniyatlaridan yanada samarali foydalanish ko'zda tutilmoqda. Misol uchun, Qarshi shahrida bugungi kunda 3 ming nafar ishsiz yosh mavjud. Shaharda tashkil etilgan yoshlar sanoat va tadbirkorlik zonasida esa yangi loyihalar evaziga kamida 1000 nafar yoshning bandligini ta'minlash imkoniyati bor. Tadbirkorlarimiz mana shu binolarda ko'p mablag' sarflamasdan o'z faoliyatlarini tashkil qiladi. Misol sifatida yosh tadbirkorimiz tomonidan Barakatix mas'uliyati cheklangan jamiyat faoliyati yo'lga qo'yilgan. Ushbu mas'uliyati cheklangan jamiyatimizda yosh tadbirkorimiz tomonidan tikuvchilik sexi tashkil qilinadi va bu tikuvchilik sexida 25 dan ortiq yoshlarimiz ish bilan ta'minlanadi. Qolaversa ushbu joyda yosh tadbirkorlarimiz tomonidan qurilish materiallarini ishlab chiqarish ham yo'lga qo'yilmoqda. Qurilish materiallari aynan bugungi kunda kerak bo'layotgan kafel mahsulotlari ishlab chiqariladi va bunda 40 dan ortiq yoshlarimiz ish bilan ta'minlanadi. Bo'sh turgan maydonlardan qo'shimcha binolarni qurish, mavjud binolardan to'la to'kis foydalanish hisobiga mingdan ortiq ishsiz yoshlarimizni ish bilan bandligi ta'minlanadi. Yoshlar kichik sanoat zonalarimizni Qarshi shaharda ko'paytiramiz va mana shu yoshlarimizni ish bilan bandligini ta'minlash masalasi asosiy yo'nalishlardan biri hisoblanib qoladi. Bandlikni ta'minlashda eng katta zaxiralardan yana biri bu dehqonchilik qilish uchun yer ajratishdir. Misol uchun har 10 gektar ekin yeridan 1 gektarini yoshlarga dehqonchilik uchun ajratib berilishi bilan 10 mingdan ziyod yosh kafolatlangan daromad manbayiga ega bo'ladi. Umuman, so'nggi yillardagi tajriba shuni ko'rsatmoqdaki, ishsiz qolgan yoshlarga yerlarning bo'lib berilishi yaxshi samara berdi. O'tgan yili mana pandemiya bo'lib,
Xo'jayinim ham, uydagi oila a'zolarimiz ham ishsiz bo'lib qolishdi. 25 sotixli yer oldik. Daromadlarimiz yaxshi orttirganini mahallamizdagi magazinlarga sotdik. Bu yil Toshkent Davlat Pedagogika Universitetining sirtqi yo'nalishiga texnologik ta'lim fakultetiga to'lov shartnoma asosida o'qishga kirdim. Kontraktimni ham olgan daromadimdan to'ladim. Hozir bu yil endi xudo xohlasa 1 gektar olish niyatimiz bor. Bu yerda bitta men emas, mendan tashqari yana 54 ta yoshlar mana shunday yerdan foydalanishdi. Ular ham juda ham ko'p imkoniyatlarga ega bo'lishdi. Daromadlari yaxshi bo'ldi. 10 ta 15 tasi o'qishga kirishdi. Ular ham mana shu yerlardan olgan foydalaridan kontrakt to'lovlarini to'lashib kelishibdi. O'tgan yili men 1 gektar yer olgan edim. O'sha yerdan unumli foydalandim. O'sha yerga lubiya bilan pomidor ekdim. Yaxshi daromad ko'rdim. Mana bu yil ham hurmatli prezidentimiz yoshlar uchun yana imkoniyat taqdim etdi. O'sha imkoniyatlardan mana bu yil ham men foydalanmoqchiman. Shu subsidiyalar ajratilyapti. Bu yana yoshlar uchun qo'shimcha imkoniyat. Ha, qishloq xo'jaligida ham bandlik masalasiga ijobiy ta'sir etuvchi katta rezervlar mavjud. Xususan issiqxona, limonchilik, parrandachilik, asalarichilik uchun kredit berish hisobidan 8 ming nafar yosh quduq qazib berish orqali 1000 nafar, g'alladan bo'shagan yerlarda takroriy ekin ekish orqali 20 ming nafar yoshning bandligini ta'minlash mumkin. Shu o'rinda aniq misollarga to'xtalsak, Pop tumanida limonchilikni rivojlantirish yo'li bilan ishsiz yoshlarga yangi imkoniyatlar taqdim etiladi. Biz yoshlar bilan ishlash bo'yicha mana shu joyda juda katta bir loyihaga qo'l urdik. 50 gektar mana shu limonariya yo'nalishidagi loyihani boshladik. 50 ta tashabbuskor chiqdi. Shundan 35 tasini aynan 30 yoshga to'lmagan shu poplik yoshlarga yer ajratib berildi. Yana bitta jihati, mana bu yer o'zlashtirilmagan qishloq xo'jaligi balansida bo'lmagan yerlardan ajratib berildi. Bugungi kunda yakuniy ishlar ketyapti. 50 gektarli shu yerda kompleks hozirgi kunda paydo bo'lyapti. Kooperatsiya tashkil etdik, kooperatsiya va shunday loyiha qildikki, bitta yosh tadbirkorimiz ombor xona qurishni boshladi. Bu yerda limonariya maktabini qilamiz, limonariya laboratoriyasini qilamiz. 670 ta ishchi o'rni bo'ladi. Har bir gektarga 12 tadan 15 tadan ishchilarni hozir moslashtirdik. 500 ta poplik yoshlarni mana shu limonariyada ishlaydigan muhim bir ish bilan ta'minlanadigan holatga keltiriladi. Kompleksimiz ishga tushgandan keyin har bitta limondan 50-60 kilogram minimum olganimizda ham 50 gektar joydan biz olyapmizki, qariyb 1300-1500 tonna limon olishni rejalashtiryapmiz. Bu esa albatta 2 million dollarlik limondan eksport qilish imkoniyatini beradi. Men o'ylaymanki, mana shu kompleksim ishga tushishi bilan birgalikda ham daromad, ham eksport, ham yoshlarni ish bilan ta'minlaymiz. Bunga albatta barcha kuch g'ayratimizni sarflaymiz. Oltiariq tumanida esa 300 gektar yer foydalanishga kiritiladi va uzumchilik bo'yicha yoshlar kooperatsiyasi tashkil etiladi. Bu 1000 nafar yoshni ish bilan band qiladi. Mana shu yerlar yaqin 30-40 yildan buyon tashlandi qolib ketgan. Mana shu yerlarimiz hozir fuqarolarga kooperatsiya tashkil qilib turib 15-20 sotidan bo'lib beryapmiz. Mana shu hududda o'zida 4 ta kooperatsiya tashkil qilgan bo'lsak 583 nafar oilaga shu teplitsa yer, uzum bog' mana shu narsalar ajratib berdik. Shulardan hozir bugungi kunda 223 nafariga Mehnat vazirligi tomonidan 2 million 220 ming so'm subsidiyalar ajratildi. Hududimizda yana 300 gektar o'zlashmagan yerlarimiz bor. Mana hozirgi kunda suv chiqarishni amalga oshiryapmiz. Xuddi shunday ikkita joyda suv chiqarish amalga oshirilyapti bugungi kunda. Biz muhtaram yurtboshimiz tomonidan 1 milliard so'm moliyaviy yordam berish nazarda tutildi. Shuni hisobiga mana shu o'zida 30 sotidan yer berganimizda 1000 ta yoshlarimizni ish bilan band qilamiz. Fazli bog'lar sar kooperatsiyamizni tashkil qilib 50 ta yoshlarni ishga qabul qildik. Bu yoshlar bilan birlashib biz uzumchilik bilan shug'ullanyapmiz. Uzumimiz to mevaga kirguncha, daromga kirguncha biz teyidan foydalanamiz deb o'tgan yili yana qalampir ekdik, pomidor ekdik, yer yong'oq ekdik. Endi hozir bu tomonimizga mana chismoy ekdik. Bu tomonimizga karamga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Bu yoshlar hammasi Rossiyadan kelgan yoki shetda o'zimizda ishsiz yurgan yoshlar edi. Prezidentimiz bizga yoshlarga shunchalik ishonch bildirib, qo'llab-quvvatlagandan keyin biz ham xuddi shu ishonchni oqlashimiz kerak. Qo'limizdan kelgancha harakat qilib, ishonchlarini oqlaymiz. Yig'ilishda qayd etilganidek, yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishda ham tizimli muammolar mavjud.
Masalan, aksariyat madaniyat markazlari, istirohat bog'lari va sport komplekslarining moddiy texnik bazasi qoniqarsiz ahvolda. Tashkil etilgan to'garaklarning ko'pchiligi nomigagina faoliyat ko'rsatadi. Yoshlar muammolari haqida gap ketar ekan, ularning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishi, iste'dodi va qobiliyatini namoyon etish uchun ham zarur sharoitlar yaratish lozim bo'ladi. Shu bois joriy yilda yangi musiqa va san'at maktablari, madaniyat markazlari va muzeylar qurish hamda ta'mirlash orqali bu borada yoshlar qamrovini 30%ga yetkazish lozimligi belgilandi. Har bir tuman va shaharning chekka hududidagi 2-tadan maktabda madaniyat markazlari, musiqa va san'at maktablarining namunaviy tarmoq to'garaklari tashkil etiladi. Bundan tashqari, yoshlarni ajdodlarimizning boy madaniy merosi bilan yaqindan tanishtirish, ular o'rtasida ichki turizmni rivojlantirish zarur. Shu bois tarixiy obidalar, ziyoratgohlar, muzeylarga tashrif bo'yicha turizm marshrutlarini ishlab chiqish, bunda transport, mehmonxona xarajatlariga chegirmalar joriy qilish vazifalari belgilab berildi. Qolaversa, yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilib, sport bilan shug'ullanuvchi aholi sonini 25%ga, yoshlar qamrovini 20%ga yetkazish maqsad qilingan. Bu borada 4000 dan ortiq maktabda 20 mingta sport to'garagini tashkil etib, 520 ming nafar o'quvchilarni jalb etish muhim. Yana bir muhim tashabbus bu iqtidorli yoshlarni kashf qilish, ularning tashabbus va intilishlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlashni nazarda tutuvchi O'zbekiston uchun 100 g'oya loyihasidir. Prezidentimiz kuni kecha yoshlar uchun O'zbekiston uchun 100 ta g'oya tashabbusini ilgari surdilar. Bu tashabbus juda ham o'rinli, sababi mana ijtimoiy soha, sport, san'at, adabiyot va ilm fandagi yoshlarda g'oyalar yetarlicha. Shu g'oyalar qo'llab-quvvatlansa, har bir g'oya atrofida 10 ta, 15 ta, yuzlab yana iqtidorli o'quvchilar birlashib, birinchidan ularning vaqti mazmunli o'tadi, ikkinchidan o'z iqtidorini foydalanishga sarf qiladi ular. Masalan, o'zimiz ham so'nggi yillarda xalqaro olimpiadalarda g'olib bo'lgan shogirdlarimiz bilan birlashib, yurtimizda matematika fanini yanada rivojlantirish maqsadida kuntest loyihasini ishlab chiqdik. Yaqinda amaliyotga tatbiq qilamiz, hozirda sinov jarayonlari ketyapti. Bu loyihani mazmuni birinchidan o'sha yoshlar smartfonga qiziqadi, undan tashqari yoshlar raqobatga qiziqadi. O'sha dasturda shundayki, o'quvchilar test bilan yechib, o'zlariga ma'lum reyting ochkolarini qo'lga kiritadi va respublika, viloyat, tuman va maktab kesimida o'zini o'rnlarini bilib boradi. Ya'ni siz yoningizdagi sinfdoshingiz bilan o'zingizni taqqoslashingiz mumkin. Bu albatta raqobatni vujudga keltiradi va raqobat orqali rivojlanadi. Undan tashqari bu dastur bizga hech qanday qo'shimcha mablag' talab qilmaydi, aksincha chet eldan valyuta kirib kelishini ta'minlaydi. Shu orqali dastlab matematika orqali eng zo'r 7 ta o'qituvchini biz ishga qabul qiladigan bo'lsak, 7 ta eng zo'r o'qituvchi qo'shimcha mablag' bilan ta'minlanadi degani va keyingi sabab biologiya, kimyo va boshqa ustuvor fanlarni qo'shish orqali ish bilan ta'minlangan o'qituvchilar sonini ham kengaytiramiz va bir yildan keyin bu dasturdagi yig'ilgan savollar orqali yangi kitob chiqarsak bo'ladi, innovatsion kitob. Yosh kitobxon maskani ijtimoiy loyiha hisoblanadi. Ayni vaqtda biz 3 ta yo'nalishda tuman yoshlariga, tuman aholisiga xizmat ko'rsatib kelmoqdamiz. Bu kutubxona yo'nalishi, kitob savdosi yo'nalishi va matbaa xizmati yo'nalishi. Kutubxona yo'nalishida ayni vaqtda biz bilmagan muxlislar loyihasi doirasida dastxatli kitoblar kutubxonasi loyihasini amalga oshirib kelmoqdamiz. Ayni vaqtda yosh kitobxon maskani 3 nafar yoshni ish bilan ta'minlab kelmoqda, lekin men prezidentimiz tomonidan tashkil etilgan video selektorda qatnashib muhtaram prezidentimizni nutqlarini eshitib o'zimga shijoat olib shunaq maqsad qo'ydimki, bu bilan to'xtalib qolmasdan 18 nafar yoshni ish bilan ta'minlamoqchiman. Muxtasar aytganda, davlatimiz rahbari raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida yoshlarga aloqador bo'lgan hech bir muammo yoki og'riqli holat e'tibordan chetda qolmadi. Barcha masalalar muhokama etilib, ularni bartaraf etish bo'yicha mas'ul idora va tashkilotlarga zarur ko'rsatmalar berildi. Topshiriqlarni bajarishning aniq mexanizmlari taqdim etildi. Bu davlat rahbarining yoshlarning hayoti, muammolari, orzu maqsadlardan ogohligi, g'amxo'rligi ifodasi. Agar yoshlar yurt kelajagi ekanligini inobatga oladigan bo'lsak, bu sarf xarajatlar yurt istiqboliga tikilgan sarmoyadir.